Aka, shu shashlik qoldi xolosmi? Aka, mana shu bitta shashligimiz qoldi xolos. Shuni ham bo'lsa qo'yib bering, iltimos. Bo'ldi aka, xo'p bo'ladi aka, qo'yaman. Bormi yana shashlik shumi? Bir dona qoldi aka. Piymamiz bir dona qoldi. Kimga bu? Sherigimiz o'tirib turadi, akaxonga. Bu bola keyin edi. Pishiralim, o'zim gaplashib olaman. Uka, yaxshimisan? Ana shashlikni sen aytuvdingmi? Men aytgandim. Men har kuni zaldan chiqib, mana shu yerda shashlik yeyman. O'shanga men emas, senga xohlagan ovqatini olib beraman. Shashlik pishirsin, gaplashamiz. Gaplashamiz. Menga bitta tarika olib keldi. Men aytgan shashlikni yeyaverasizmi? Yeyaveraman aka. Oh, tayyori bor ekan. Tatib ko'raylik mazasini. Mazasi yaxshi. 10 ta qo'yib yuboringlar. Aka, bekor qildingiz-da, bu zakaz edi. Shashlik kim kiydi o'zi bu? Bo'ri akalari kiydi bu shashliklar. Shashlikni yeb qo'yding. Hozir qoningga bit uraman. Shashlik butun chiqadi, seni shomga chiqaramiz. Ketdingmi? Ketdik. Allohu akbar.